Bani Isroilda Jurayj ismli juda ibodatli kishi bor edi. Bir kuni u namoz o'qiyotganida onasi "Ey Jurayj" deb chaqirdi. Jurayj ichida "Robbim, onammi yoki namozimmi?" dedi-da namozini davom ettirdi. Onasi ikkinchi va uchinchi marta ham chaqirdi. U esa javob bermadi. Shunda onasi xafa bo'lib, "Allohim, fohisha ayollarning yuzini ko'rsatmaguningcha uni o'ldirma" deb duo qildi. Bir buzuq ayol "Men Jurayjni fitnaga solaman" dedi. U Jurayjni zinoga chorladi, lekin Jurayj rozi bo'lmadi. Keyin ayol bir cho'pon bilan zino qildi va homilador bo'ldi. Bola tug'ilgach ayol "Bu bola Jurayjdan" deb tuhmat qildi. Odamlar g'azab bilan Jurayjni urishdi va ibodatxonasini buzib tashlashdi. Jurayj "Bola qani?" dedi. So'ng tahorat olib namoz o'qidi va Allohga duo qildi. Keyin chaqaloqning oldiga borib, "Sening otang kim?" dedi. Allohning mo'jizasi bilan hali beshikdagi chaqaloq tilga kirib, "Mening otam cho'pon" dedi. Shunda hamma Jurayjning aybsiz ekanini bildi. Jurayj obid bo'lsa ham, onasining chaqirig'iga beparvo bo'lgani sabab juda og'ir sinovga duchor bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam agar onasi uning fitnaga tushishini so'raganida albatta fitnaga tushardi dedilar. Bu esa ota-onaning duosi ham, nolishi ham Alloh huzurida e'tiborsiz qolmasligini ko'rsatadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Allohning roziligi ota-onaning roziligidadir. Allohning g'azabi esa ota-onaning g'azabidadir. Imom Termiziy rivoyati. Demak, ota-onaga yaxshilik qilish oddiy odob emas. Bu Alloh buyurgan ibodatdir. Mo'min inson ota-onasini ranjitishdan juda ehtiyot bo'lishi kerak.